Qanday ajoyib kun, hech qanday xavf-xatar yo'q. O'rgimchak. Salom. Nimadir bo'ldimi? Men yordam berishim mumkin. Men skuterni tashlab akam bilan o'ynayotgan edim. Hozir esa u Ha, mayli, men uni yaqin atrofdan qarab ko'raman. Xo'sh, u qanday? U binafsha rang va qo'ng'irog'i bor edi. Yaxshi, tushundim. Kechirasiz. Shu yaqin atrofda binafsha rangli skuterni ko'rmadingizmi? Yo'q. Ha, yaxshi, rahmat. Uni topa olmadim. Bu g'alati. Kechir singlim, u endi yo'q. Uyga ketdi. Yo'q, to'xtang. Men sizga yordam beradigan bir do'stimni bilaman. Ko'rinmas o'rgimchak. Atrofdagi narsalarni topishda juda ham usta. Ko'rinmas o'rgimchak. Ovozimni yozib ol. Menga yordaming kerak. Binafsha rangli skuterni hech topa olmayapman. Yozib oldim. Bir zumda o'sha yerdaman. Siz uni so'nggi bor aniq shu yerlarga tashlaganmisiz? Ha, yigitlar, yordamga yetib keldim. Avvalo atrofni zimdan qarashimiz zarur. Aha! Mana bu g'ildirak izlarini qarang. Ular soni 3 tagacha. Xuddi skuter kabi. Sen to'g'ri aytding. Yaxshi. Biz izlar tomon borsak, uni albatta topamiz. Ajoyib fikr. Qara, bu yerda nimadir bor. Qo'ng'iroq. Menimcha u tushib qolgan bo'lsa kerak. Biz ancha yaqin kelib qoldik. Mana u. Ha, bu xuddi o'sha. Mening skuterim. Ikkalamiz ham harakat qilmasak bo'lmaydi, ko'rinmas. Ha, tayyor o'rgimchak. Ushladim. Keyingi safar uni yaxshiroq qo'yganingizga ishonch hosil qiling. Rahmat, o'rgimchak. Va ko'rinmas o'rgimchakka ham rahmat. Yordam kerak bo'lsa men har doim tayyorman. Keyinchalik ko'rishguncha. Hayır.